Hozir biza jiyanimni matematika bo'yicha bilimini tekshiramiz. Oying senga 25 ming berdi, adang senga 25 ming berdi. 50 ming bor. 50 ming so'ming bor, 45 ming so'mingni ishlatding-da. Demak, senda 5 ming so'm puling qoldi. To'g'rimi? 5 ming qoldi. Keyin yo'lda ketayotganingda o'rtog'ingga 3 ming so'm qarzga berding. 2 ming qoldi. Keyin o'sha 2 mingni oldingda, oyingga 1000 so'm berding, adangga 1000 so'm berding. 1000 so'mdan uydagilarga berding. To'g'rimi? Demak, uydagilardan sana 24 ming, ya'ni 24 ming qarzing qolyapti. 48. Sen o'rtog'ingga 3 ming so'm qarz berganding. U senga qarzini qaytardi. Pul vaqt 48 ga 3 qo'shadigan bo'lsa, 51. 51. Bir qatdan paydo bo'ldi. Bilmasam. Senga 25 berishganda 50 edi-yu. Sen 1000 so'mni qatdan levy qilib ishlab olding.